biz endi nahot endi qarigan paytlarida nuroniy bo'lib qolganlarida mo'ysafid bo'lib qolganlarida Alloh taoloyiki hurmat qilayotgan paytda qaysi bir bandam ayolmi erkak namozda sochi soqoliga oq tushadigan bo'lsa dunyoda duosini qabul qilmaslikdan uyataman, qabrga kirsa qabrda jazolashlikdan uyataman, qiyomat kunida do'zaxga solishlikdan uyataman deb ehtirom qilib tursa-yu, biz choli kampir deb tursaydi, qiblagoh degani arzimaydimi? Ota qiblagoh, onachi desa, volidai muhtarama, jannatim deyishga loyiq basmi? Abu Hurayra roziyallohu anhu uylariga, hovlilariga kiryatib, onalari hayotligida aytar ekanlar. Mani jannatim, o mani jannatim deb kirar ekanlar. O mani volidam, o mani jannatim deb kirar ekanlar. Abu Hurayra, biz qachon aytamiz shu so'zni? Ana qarangki, uyni kichkinaga tashab chiqib ketamiz. Haftada bir marta kelamiz. İki haftada kelib qolsak, qo'shnimizga da to'y bo'lgan bo'ladi. Shu qo'shnimizga kirganda kirib qo'yamiz. To'g'ri qonimizni to'yg'azamiz. Oshpaz oldiga borib, bitta tovoqda osh sosinlar. Oshni soladi. Ikkita nonni yop, tepasiga qopqoq qilinadi. Ko'tarib kiriladi. Onamizni ko'rgan. Onamiz deb, "Yo'ho, o'lim. Bu safar haftada ikki marta kelib qopsimi?" Ha, qo'shninikida to'y bo'ladi, o'shanga osh olib kiryapman-da. Har kuni qo'shninikida to'y bo'lsin-da, o'lim," deydi. Biz nimaga? Ha, deymiz. Nimaga? U ona aytyapti, "O'g'lim."